بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Usmon ibn Affon roziyallohu anhuning axloqlari. Usmon roziyallohu anhu islom kelgunga qadar Quraysh ichida eng axloqli va eng hurmatli kishilardan edi. Islom kelgandan keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga qo'lini qo'yib itoatga bayat berganidan keyin bu axloqi yana ham go'zal, yana ham mukammal bo'ldi. Qurayshning eng ko'zga ko'ringan, Qurayshning yuzi deb hisoblanadigan 3 kishi zikr qilinganda, ularning albatta bittasi Usmon ibn Affon roziyallohu anhu ekanligi Qurayshga ma'lum. U kishining axloq haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima degandilar? Kunlardan birida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zining qizlari Ruqoyya roziyallohu anhuning uyiga kirar ekan, Ruqoyya o'zining kuyovi Usmon ibn Affonni boshini yuvib o'tirardi. Ya'ni kuyovini boshini yuvib o'tirardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni ko'rdilarda, "Ey qizim," dedi, "ya bunayya, ahsini ila Abi Abdullah, fa innahu ashbahu ashabi bi xuluqan." "Ey qizim, Abu Abdullohga chiroyli muomalada bo'ling. Zero Usmon ashablarimning orasida menga axloq jihatdan eng o'xshashrog'idir." Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallamning axloqi qanday axloqidir? Alloh taolo maqtab va innaka la ala xuluqin azim. Albatta siz buyuk axloq egasidirsiz degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning axloqi Qur'on bo'lgan. Oysha onamizdan roziyallohu anha Rasulullohning axloqlari haqida so'rab kelgan kishilarga bergan javoblar quyidagicha edi. Kana xuluquhu al-Qur'an. Rasulullohning axloqi Qur'on edi. Ya'ni axloqning ustozi bo'lgan eng buyuk axloq egasi bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Usmon ibn Affonni axloq jihatdan menga eng yaqinrog'i deb aytayapti. Bu hadisga quloq soladigan bo'lsak, Usmon ibn Affon islom ummatining ichidagi eng axloqli kishilardan edi. Axloq nima edi o'zi? Axloq munkarni inkor qilish, qabih ishlardan uzoq bo'lish, itoat qilishlik, gunoh ma'siyatdan uzoq bo'lishlik. Axloq nima edi? Axloq din edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan din nima deb so'raganlarida husnul xuluq, go'zal axloq deb javob bergandilar. Qiyomat kunida dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam, kishini savob pallasini og'ir qiladigan amallarning eng ulug'i go'zal axloq deb javob berganlar so'rovchilarga. Nabiy sollallohu alayhi vasallam oldida bir ayolni zikr qilishdi. Kechalari ibodatda, kunduzlari ro'zador, sadaqa xayriyani ko'p qiladi, lekin axloqi buzuq. Qo'ni qo'shnisiga azor beradi dedi. Bu ayolni shunday bir ibodatda bo'lishiga qaramasdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam axloqi buzuq bo'lganligi uchun bu ayol do'zaxda dedi. Va ikkinchi bir ayol zikr qilindi. Ibodatda shu 5 mal o'qiydi, oshcha nafl ibodatlar qila olmaydi, lekin axloqli, qo'ni qo'shnisiga azor bermaydi deganda mana shu ayol jannatda degan. Nafl ibodatlarni ko'p qilib, taqvoda bo'lgan bo'lib ko'rinib, lekin axloq bo'lmaydigan bo'lsa, kishini bu qilgan ibodatlar hargiz unga foyda bermaydi. Usmon ibn Affonning hayolari. Ikkita sifat bor. Usmon ibn Affonda sifatlari ko'p, lekin mana shu ikkita sifati shunday bir ko'zga ko'rinib turardiki, boshqa sifatlari go'yo yo'q degandi. Albatta, u zotning taqvosi, hilmi, ilmi juda ko'p edi. Lekin Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgandilar: "Arhamu ummati Abu Bakr va ashadduha fi dinillahi Umar." Va ashadduha hayan Usmon. Ummatimga eng rahimliroq kishisi bo'lgan bu Abu Bakr. Allohning dinida eng shiddatlisi Umar va ummatimning eng hayoli kishisi Usmon deb javob berganlar. Hayo nima edi? Hayo Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar al-hayo khayrun kulluhu. Hayoning barchasi yaxshi. Boshqa hadislarida al-hayo la yati illa bi khayr. Ummatning eng hayoli kishisi Usmon. Hayo faqat yaxshilik olib keladi degan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Bizda hayo deganda bir uyatchanlik, birot yuziga qaramaslik, yerga qarab turishlik, shu narsalar shuni. Albatta bu hayoda bir ko'rinishi,
Lekin münkerde körgen payette inkar kımaslik, hatta kemçiliği körgen de şu notorda ayta olmaslik, aynı bir hayalik. Üyalip inleme turuşlik hayamaz. Haya münkerde inkar kılıçlik. Usmar ibn Affan raziyallahu anhu bana en ahlaklı, hayalik kişilerden de baktik. O zatke, Usmar raziyallahu anhu'ya tevhid kelimesini roboru okuyanda, bunu doğruluğunu düşüngenden keyin haya mecbur kıldı, şart kabul kıldı. Cürat buldu. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'in ashablarına Mekkeli müşrikler cüde köp azar aziyetini bergen payette dinini saklap kalışı için vataniden, malı dünyasından, yeriden, karındaş uruğundan taşap çıkıp gitmesinlikke, hicret kımasınlikke hayası yol koymadı. Haya mecbur kıldı dinini saklaşlikke. Bu şicat buldu. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem kaçan ashablarını gazatke davet kılıp çakırarken Usmar ibn Affon'un hayası Rasulullah'ın davetine labbe edip cevap vermesine utilişi ki koyması da. Haya Rasulullah'a itaat kıldır. Karabdur adıyan bu sey, haya bu hareket. Haya bu iştihat, gayret. Kaçan Nabi sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda infak ihsan kılışı ki bürerken Usmar ibn Affon birincilerden bulup çıkardı. Çünkü hayası şunca pulum türüp, şunca puldar bulup türüp, boy bulup türüp, men kimim ben mi degen haya o kişine daim infak ihsan kılışı ki bürerdi. Demek ki haya insan otkizip kaldı yönersemez. Aksinçe haya insanda amalge, hareketge, şicatge tutadı yönerse. Usmar ibn Affon raziyallahu anhu halife bu geneden keyin velayetlerge valiyi tayyilerken bir valilikke layık bugün adam tursa onu onunla başkasını saylayan hayası onu koymasıdır. Çünkü Allah Ta'ala'dan hayaklarıdır, Resulullah'dan hayaklarıdır. Hatta ki bana şu Nabi sallallahu aleyhi ve sellem günlerde biri de aytadı. Menge ashablarımdan birini çakırın işe. Abu Bakr dedim ya Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yok dediler. Umar ne çakırayım dedi. Yok dediler. Usman'ı çakırayım dediğinde ha dedi. Usman ibn Affan kirgene de etti ki Usman dedi. Allah sizge kiyintirirgen libasını bendelerini talep için geçmeyin kişi kaçan dedi. Yani halife bulasız sizden şu halifeliğinden vazgeçtik talep kılıngen tamam payette bendeler tamam eder. Vazgeçmeyin dedi. Hakikaten Usman ibn Affan'ı bana tağı boyan taifeler çıktı. Kamal kılıçı üyüde öldürüştü. Kamal boyan halatta özini halifeliğinden olasan deb turib. Alloh taolo kiyintirgan libosni yetishligini talab qilgan paytda yo'q deb javob bersa, o'lishligi aniq bo'lsa ham Allohdan hayo qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'tib ketgan bo'lsa ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni so'zini ikki qilishidan hayo qildi. Demak, birodarlar, hayo deganda supo bo'lib mulimishiq bo'lib hech narsa qaramasdan uydan chiqmasdan jim o'tirib olishlik emas. Bu aynı bir hayali bo'ladi. Günah masiyat, oilada, kız kelinlerde ko'rinib turgan paytda, shularga gapirib, shular tuzatmasdan, indamay o'tirishlik aynı bir hayali bo'ladi. Hayo insonni amalga, harakatga turtiydi. U zotning sahovatlari. Bugun ikkita alohida gaplashamiz. Hayo va saxiyligi to'g'risida. Usmon ibn Affon Alloh yo'lida qanday infoq ihsonlar qilgan? Masjidlarni obodonchiligiga qanday pul sarflagan? Va ba'zi bir oladigan xulosalarimiz bor. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Baqara surasida quyidagi oyatda marhamat qiladi. Astaudu billah allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Mollarini Alloh yo'lida sarflab, so'ngra bergan narsalaricha minnat va azorni eshitmaydigan zotlar uchun Parvardigorlari huzurida ulug' ajr, mukofot bordir. Ular uchun hech qanday xavf-xatar yo'q va ular g'amgin bo'lmasinlar. Boshqa oyatda moli dunyolarini kechay kunduz yashirin va oshkora ihson qiladigan zotlar uchun Parvardigorlarining huzurida ulug' ajr bor. Ular uchun hech qanday xavf-xatar yo'q va ular g'amgin bo'lmaydilar. Bu oyatlarda sharhini ko'radigan bo'lsak, Usmon ibn Affonni qilgan sarf xarajatlarini ko'radigan bo'lsak, go'yoki xuddi Usmon ibn Affon haqida tushgan oyatlardek. Usmon ibn Affon nima qilar edi? Mana aytdik, ikkita sifati boshqa sifatlarni go'yoki yopib tashlagandek edi.
Usmon ibn Affonning saxiyligi, muruvvati, karami, judi xuddi sohil yo'q bir dengizga o'xshab ko'rinardi. Ertayu kech, maxfiy oshkora, o'ngga chapga tinimsiz infoq saqlaydigan zotlar dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam mana aytdik, Masjidun Nabaviyni kengaytirishligida xohlab namozxonlar ko'paygandan keyin buyurishligi bilan birinchi bo'lib Usmon ibn Affon roziyallohu anhu Masjidun Nabaviyni kengaytirishga hissasini qo'shdi. Endi Makka fathi bo'lganidan keyin Masjidul Harom, Makka-i Mukarramadagi Masjidul Harom musulmonlar ixtiyoriga o'tdi. Namozxonlar ko'p bo'ldi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Masjidul Haromni kengaytirishlikni xohladilar-da, Masjidul Haromga yopishib turgan keng hovlini xonadonlardan bittasini sohibini chaqirdi. Keng xonadonning egasini chaqirdi-da, Allohning yo'lida shu uyingizni masjidga qo'shib yuboraylik, infoq qiling dedi. Uyning egasi boshqa uyimiz yo'q ya Rasululloh. Boshqa uy olishlikka imkoniyatimiz ham yo'q dedi-da, uzr aytdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan bo'lgan bu rag'batni eshitgan Usmon roziyallohu anhu shoshilganicha keldi, uyni 10 ming dinorga sotib olib, Masjidul Haromga kengaytirib qo'ydi qo'shib. Hammamiz bilamiz, mashhur hadis. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar, Masjidul Haromda o'qilgan bir rakat namoz boshqa masjidlarda o'qilgan 100 ming rakat namozga barobar. Masjidun Nabaviyda o'qilgan bir rakat namoz boshqa masjidlarda o'qilgan 1000 rakat namozga teng. Birodalar, Usmon ibn Affon pulini qayerga qo'yibdi? Ko'ring, bir rakat namoz o'qilsa 100 ming boshqa masjiddagi namoz bo'lsa, endi u Masjidul Haromda Usmon ibn Affon olib qo'shib qo'ygan yerda nechta odam namoz o'qiyapti bir kunda? Masjidun Nabaviyda qancha odam namoz o'qiyapti? Mulohaza qilib ko'raylik. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu yashagan zamonda Usmondek boy kishilar ham bor edi. Ehtimol Usmondan ko'ra boyroq kishilar bor edi. Lekin savol tug'iladi-da. Mana Usmon ibn Affon qani? Pullari qani? Masjidun Nabaviy qani? Masjidul Harom qani? Usmon davrida mana shunday ifoyson qilmagan boylar qani? Pullari qani? Yana qaytarib o'tamiz. Masjidun Nabaviy qani? Masjidul Harom qani? U zotlar Alloh taolodan oladigan ajrga aniq ishongan. Berganini o'ziniki deb bilgan. Qolganiga javob beramiz degan. Ini shunday qilib berishligi dunyosini kamaytirib qo'ygan emas. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ta'lim edi bu. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kunlarda birda uyda qo'y so'ydilar-da, tarqatdilar. Uyiga kirib turib, "Ey Oyisha" dedi, "O'zimizga biror narsa qoldimi?" deganida, "Ha Rasululloh, bitta qo'li qoldi o'zimizga" dedi. Rasululloh ha estikina, "Shu bitta qo'lingizlar bizga tegmay qoptida, qolgan hammasi o'zimizga bo'pti" dedi. Agar biz o'tkazganimiz bilan oxiratga, uyimizga qoldirib qo'yganimizni taqqoslaydigan bo'lsak, bu yerda hamma faqir. Nabiy sollallohu alayhi vasallam qasam ichib aytadilar, "Allohga qasam, Alloh yo'lida qilgan infoq ihsoninglar moli dunyolarni kamitib qo'ymaydi" deydi. Mana kamimagan bulardiki. Aksincha nima bo'lgan? Ziyoda bo'lavergan. Chunki ular ishongan, amal qilgan. Undan tashqari har bitta odam berishlikni xohla edi. Lekin chiqavermaydi. Beradi deydi, lekin chiqavermaydi. Qayerdan bo'ladi pul? Jigardan bo'ladi, to'g'ri aytyapsizlar. Hamma xohla edi, kechqurun turib qiyomul layl qilishdi. Hamma xohla edi, Qur'onni xatm qilishdi edi. Lekin nimaga qila olmaydi? Shu niyatida sodiq bo'lib harakat qilsa Alloh berar edi. Cho'ntagidan chiqayotgan 4 so'mni sizlar berayotganinglar yo'q. Alloh sizlardan olyapti. Alloh olishlikni xohlagan paytda sizdan loyiq bo'lsangiz, qalbingizni shunday yumshatib qo'yadiki, bilmay qolasiz qanday qilib qizil sariq chiqib ketganini. Endi beradingiz, Alloh sizdan olishlikni xohlamasa, qalbingizga shu baxtlikni tiqib qo'yadi, turaverasiz. Sahoba ikromlarni qaraydigan bo'lsak, ularda har bittasi qaysidir bir sohada bizga ustoz. Mana Umar ibn Xattob shiddatda dinda mustahkam turishda ustoz bo'lgan bo'lsa, Abu Bakr halimlikda ustoz bo'lgan bo'lsa, Usmon ibn Affon saxovatda ustoz. Nabiy sollallohu alayhi vasallam "Man xafara bi'ru Roma falahul janna" Imom Buxoriy rivoyati. Madinaga musulmonlar ko'chib keldi, hijrat qilib, suv muammosi paydo bo'ldi. Roma nomli bir quduq bor edi yahudiyniki. O'tgan darsimizda ham aytib o'tdik. Nabiy sollallohu alayhi vasallam xohladilarki, birorta bir musulmon sotib olib, Alloh yo'lida infoq qilib olsa, zo'r bo'lardi deb turib, jannat dedi. Rasulullohdan jinlik ishora o'zi yetar edi Usmon ibn Affonga.
Shunga bordida Yahudiga quduqini menga sot dedi. Yahudi pulga sotar edi. Suv pulga birodalar, bizda ne'matni ko'ringlar oqib yotishini. Puli bor olib, ichkarida pul yo'q qiylanardi. Usmon ibn Affon Alloh yo'lida infoq qilish uchun menga quduqini sot dedi. Yahudiyda tijoratda sotib qo'ysa cho'loq bo'lib qoladi biz til bilan. Ha bo'pti dedi, yarmini sotdi quduqni. Qana qilib sotadi quduqni yarmini? Bir kun Usmon egador, bir kun Yahudi egador. Shu shartga ko'ra quduq sotib olindi. Yahudiyning navbat kelgan kunda suv pullik, pulga sotiladi. Usmon ibn Affon kuni bo'lganda shunday ochib qo'yadi quduqni. Tabiiyki, ertaga pullik bo'lib qolmasin deb bugun Usmonning navbati bo'lganda hamma suvni olib jamg'arib qo'yadi-da, Yahudiyni bozor yurmay qo'ydi. Yahudi Usmonni chaqirib, "Meni bozorimni o'ldirding" dedi. Ikkinchi yarmini ham oldi dedi. 8 ming dinorga sotib oldi. 12 mingga 8 ming, 20 ming dinorli quduqni oldi, musulmonlarga infoq yason qildi. Bu jannat sotib olishning yana bitta ko'rinishi edi. Dunyosi bilan sotib olyapti, to'g'ri. Endi puldorlar qiladi-da bu narsani deymiz. Oxirida Usmonni bergan javobi bor bunga, roziyallohu anhu. Nabi sallallohu alayhi vasallamni g'azovatlarining birida yeyishlikka oziq-ovqat qolmadi. Musulmonlarning yuzida bir mashaqqat, qiyinchilik, g'am alomatlari ko'rindi. Buni ko'rgan munofiqlarni yuzida xursandchilik alomatlari paydo bo'ldi. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Vallohi la tag'ibu shams hatta ya'tiyakumullohu birizqin." Allohga qasam, bugun kun botgunga qadar Alloh sizlarga albatta rizq yetkazadi dedi. Ko'ring, bugun rizq yetkazadi deb payg'ambarimiz va'da beruvdi, Usmon ibn Affon qarab turmayapti qayerdan kelar ekan deb. Shu rizq meni qo'limdan kelsin. Men sabab bo'lay deb-da shoshilganicha 14 ta ustiga oziq-ovqat ortilgan tuyani sotib olib, musulmonlarga kirgizib yubordi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni ko'rib turib, "Bu qayerdan keldi?" so'raganlarida, "Usmon buni sizga hadya qiladi" dedi. Nabi sollallohu alayhi vasallam shunday xursand bo'ldi. Yuzidan xursandchilik alomati. Rasulullohni xursand qiladigan ishni qilyapti birodarlar. Tirikligida. Va tirikligida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'llarini shunday osmonga ko'tardilarki, hatto oppoq qo'ltiqlari ko'rinib ketdi. Parvardigor Usmonga uni bergan, Usmonda bunday qilgan, Usmonga bunday qilgan deb payg'ambarimiz tirikligida Usmon haqiga duo qildi. Qo'lida da'vati bor odamlar yaxshilab eshitib qo'ysin. Bugun bor, ertaga yo'q. Ertaga beraman deysiz, ertaga pul yo'q bo'lib qoladi. Yoki siz yo'q bo'lib qolasiz. Yoki bera olmaydigan qilib qo'yadi Alloh taolo. G'animat. Alloh taolo bu dunyoni siz bilan bizga imtihon uchun yaratgan. Allazi xalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Qaysinglar savob, qaysinglar gunoh amal qilishliginglarni sinash uchun, balolash uchun o'lim bilan hayotni yaratdi. Kimi faqirlik bilan sinaydi? Kimi boylik bilan sinaydi? Insof bilan aytadigan bo'lsak, kambag'al faqirga kerak bo'lgan sabrdan ko'ra boy odamga bo'lgan sabr ko'proq zarur. Muhtoj kambag'alga bitta sabr kerak bo'lsa, boy puldor odamga 10 ta sabr kerak. Chunki yo'q odam iloji yo'q yuraveradi indamasdan. Lekin qo'lida dunyosi bo'lib turib, haromga yuraolmaslik, belida quvvati bo'lib turib, zinoga yuraolmaslik, zulm qilishiga qo'lidan kelib turib, zulm qilmaslikka kattaroq sabr kerak. Alloh taolo Usmon ibn Affonni boylik bilan sinagan edi. Bu kishi ko'tardi. Eslaylik, Nabi sollallohu alayhi vasallamning oldiga bir kishi keldi, "Ya Rasululloh, qiylanib ketdim kambag'alchilikdan. Duo qiling, men ham boyib ketay" dedi. "Senga shu holatni yaxshi desa unamadi." Aytamiz, "Menda bo'lganda bunday qilardim, bunday qila olmaysan sen, o'shuning uchun bermayapti Alloh taolo." So'rang, Parvardigor shu so'rayotgan narsa meni tug'yonga ketkizsa, bermay qo'yaver. Qo'y ko'payib ketdi, bilasizlar qissa nima bilan tugaganligini. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu sahih kishi edi. Kunlarda birida ustiga asal, yog', un ortilgan bir tuyani yetalab ketardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Usmonni ko'rib turib, "Ey Usmon, to'xtang" dedi. "Tuyangizni cho'ktirishi nima u?" dedi. Chat tushirdi-da, tuyasini cho'ktirib turib, unda asalni yog'da olib turib, qozon olib kelinglar dedi. Mana qa deb qo'yib ketavermayapti. Qozonda olib keldi, o't yoqishdi, aralashtirib pishirdi-da, olib kelib turib, "Ya Rasululloh, mana bu taomni forslar al-xabis deyishar ekan. Biz endi xolvetar deb qo'yamiz, shunga o'xshagan narsa. Yeng" dedi, berdi. U kishi sahih kishi edi, baxilmas edi.
Umar ibn Xattob roziyallohu anhu davrida mana Omir Rimoda deyiladi, qurg'oqchilik yili bo'ldi. Nihoyatda musulmonlarda qiyin ahvol bo'ldi. Yegulik narsa qolmadi. Yog'ir yog'may qo'ydi. Ekin tikin o'ldi, daraxtlar qurudi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu oldiga kishilar kelishdi. Kelib qiyinchilikni, mashaqqatdan shikoyat qilishdi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Allohga istixora qilinglar, duo qilinglar, Allohdan umid qilinglar. İnşallah ertaga kun botgunga qadar Alloh sizlarga rizq yetkazadi. Ertaga kun botgunga qadar Alloh sizlarga rizq yetkazadi dedi. Tong otdi, shomdan Usmon ibn Affonning karvoni keldi. 1000 ta tuya. 1000 ta tuya ustiga oziq-ovqat ortilingan, hayot uchun kerak bo'ladigan barcha narsalar ortilingan karvon keldi. Hamma xursand bo'lib ketdi. Chunki Madinaga yemoq keldi, ichishlik keldi. Hamma xursand bo'ldi. Savdogarlar birinchi bo'lib yetib kelishdi. Chunki tijorat uchun mol keldi, olish kerak. Kelishdi, Usmon ibn Affon uyga kirishib, "Ey Usmon" deydi. "Bizga soting molingizni" dedi. "Yaxshi" dedi. "Qancha foyda berasizlar?" "Bir dinorga bir dinor" deydi. "Bundan ko'proq berishdi menga." Ha, bir dinorga 2 dinor foyda beramiz. Undan ham ko'p berishdi. 5 dinor gap chiqishdi. 500% foyda berishyapti. Undan oshcha berishdi deganida, "Hey Usmon, Madinada bizdaqa katta savdogar yo'q. Ine bizdan burun kirgan shikim ham yo'q. Kim u desa, Robbim menga birimga 10 ni va'da qildi. Ko'p etira olasizlarmi?" dedi. "Yo'q" deyishganida, "Bilinglar, bu mana shu 1000 ta tuyadagi hamma narsa Madina fuqaro bechoralarga Allah diyor da ihsan. Birortasidan tiyin ham hisob olmayman, sadaqada javob berdilar. Allah bilan tijorat qilgan ular. Allah bilan tijorat qilishgan. Bu qo'lidagi dunyoni o'zlariga imtihon deb bilgan. Mana Usmon ibn Affon qilgan ishini eshitdik. Biz o'lib ketamiz. 100 yil burun mashada o'tirganlardan kim boradi? Mulohaza qilaylik-da. Ya'ni 100 yildan keyin mashada o'tirganlarda kim qoladi? Yoki nima qoladi? Mana shu masjidni obodonchilik uchun bergan pulimiz, qilgan savoblarimiz, amalimiz, sadaqa joriyamiz qoladi, shunday emasmi? Ehtimol keyingi jumaga yetib bormasmiz. O'zi aslida Alloh uchun ish qilaman degan odamga u eslatish shart emas, o'zi bilan shunday qilib qo'yaveradi. Usmon ibn Affonlarga o'xshab. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu bu qilayotgan ishlarini birortasi bilan odamlardan minnatdorchilikni, rahmat yoki shukrni kutmas edi. Chunki suyukli payg'ambari Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam, undan keyin xalifa bo'lgan Abu Bakr, Umarlarni sunnatiga ergashgan edi. Alloh taolo nima degandi Qur'onda? Astag'fir billah. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kambag'al bechoralarga ovqat bersa, Allohni bandalar aytadi, biz sizlarni Allohning yuzi uchun taomlantiramiz. Sizlardan nam rahmatni, nam minnatdorchilikni kutmaymiz. Endi o'rni kelganda aytib qo'yay. Arzimagan narsani berib qo'yib turib, minbardan atini aytirmoqchi bo'lgan odamlar bor. Alhamdulillah bizning masjidda bu narsa yo'q. Palonchi qoraka 50 so'm, palonchi voka 20 so'm, palonchi voka 100 so'm. Uyatish kerak. Uyatish kerak. O'shtevaga tug'ilgan kunini chiqaradigan bo'lsa, necha pul berishini o'zi biladi. Lekin masjidga berib qo'ygan 100 so'm pulini atini aytmasang, kelib ma'lumot qilishadi. Alhamdulillah qavm tarbiya topib bu narsalar sekin-sekin yo'qib ketyapti. Atini aytdilar, uyatmaydi ham. Alloh nima deyapti? Yaxshilik qilsang, infoq ihson qilsang, Alloh uchun qil. Agar Alloh uchun qilayotgan bo'lsang-chi, biroq bizni bilmasa ham mayli, u zot bildi tepadagi zot. Yo agar odamlarni bir hurmati, odamlarni bir ko'zi uchun bo'lsa, aytib qo'yish kerak, to'g'ri. Palonchi aka 75 so'm masjidimizga shama berdi, deb aytib qo'yish kerak. Kunlarda birda Usmon roziyallohu anhuning oldiga bir kishi kelib aytdiki, "Zahabtum ya ashabal amwal bil khair." Ve puldorlar, davlatmandlar hamma savob topib ketib qoldinglar u. Bizga o'xshab ibodatlarni qilasizlar, oshiqcha pullar bilan sadaqa qilasizlar, qullarni ozod qilasiz, haj qilasiz, infoq ihson qilasiz. Desa Usmon ibn Affon qarab, "Hasad qilyapsizmi bizga?" dedi. "Ha, hasad qilamiz-da, bizni ham pulimiz bo'lganda berardik" dedi. Usmon ibn Affonning oldida infoq ihson qilishlikdagi o'lchovni qarang qani haligini. U zot aytdiki, to'liq qochayotgan moli dunyodan 10,000 dinor bergandan ko'ra qo'lini peshanasini teri bilan topilgan chaqani yarmini bergan Allohning huzurida balatroq dedi.
Oshib ketayotgan pulidan 10 ming bergandan ko'ra cho'ntagidagi 10 so'm pulni 5 so'mni berganda ajri balatroq. Modomiki shu 5 so'm bilan Allohning roziligiga ko'zlanyaptimi? Demak, Usmon ibn Affonning huzurida asosiy narsa pulni qancha bo'lishi emas infoqda. Alloh qabul qilishligi, ixlos bilan bo'lishligi. Mendan bo'lsa berardim, shuncha deysiz-ku. Hozir 10 so'mni 5 so'mni bera olmayapsiz. Qana qilib 10 ming dollarni 5 ming bera olasiz? Ozligida chiqmagan narsa qanday ko'pligida chiqib ketsin? Usmon ibn Affon roziyallohu anhu Robbisidan qo'rqgan kishi edi. O'zini qavmiga xutba o'qir ekan quyidagilarni aytadi. Taqvo qilinglar. Taqvo g'animat. Nafsini sindirib, o'limdan keyingi narsaga tayyorgarlik ko'rgan hamda qabr zulmatlariga Allohning nuridan to'plagan kishi haqiqiy aql egasi, haqiqiy xushyor kishi deydi. Qaytarib o'qiymiz. Nafsini sindirib, o'limdan keyingi narsaga o'zini tayyorlagan, qabrni qorong'uligiga Allohni avada qilib qo'ygan nuridan to'plagan odam ini aqlli odam bo'ladi, deyapti. Dunyoda ko'zi ochiq bo'lib yashab, oxiratda esa ko'zi ko'r bo'lib tirilishlikdan qo'rqing. Odam bolasi, senga vakil qilingan o'lim farishtasi seni qo'yib boshqalarni jonini olishligi g'ururlantirib qo'ymasin. Go'yo senga u muhlat beryapti. Bugun palonchi ketdi, bugun pokinchi ketdi. Misol uchun aytib qo'yamiz. Bunlar 15 yil burun uylangan birodarlarni kasetasi bo'lsa, to'yini 15 yil burun. Nonishtani qo'yib ko'ringda. O'sha kirayotgan oqsoqollardan qanchasi qoldi? Yuraklaringiz orqaga tortib ketadi. Lekin sizni xonadoningizdan bo'lmaganligi uchun bu o'lim. Boshqalarda o'lganligi, boshqalarda ketayotganligi bilinmaydi. Dunyo o'lim seni qo'yib ketayotganligi seni g'ururlantirib qo'ymasin. Ehtimol senga muhlat beradi. Ehtimol ertaman ishga yetib olmas. Ehtimol ishga ba'zilar ehtimol uyg'onmas ertalab. Mana shu kun oxirgi kun bo'lsa qanaqa kun bo'lishi kerak? O'limni esdan chiqarma. Chunki u seni esdan chiqargani yo'q. O'zing uchun o'zing tayyorgarlik ko'rmasang, boshqalar sen uchun tayyorgarlik ko'rmaydi. Allohga yo'liqmaslikning chorasi yo'q. Baribir hamma nima bo'ladi? Allohning oldiga boradi. Alloh taolo dunyoni sizlarning qo'lingizga unga berilib ketinglar deb emas, balki shu dunyo bilan oxiratni talab qilinglar deb berdi. Dunyo foniydir, oxirat boqiydir. Foniy narsa boqiy narsadan to'sib qo'ymasin. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu kunlarda birida o'zini quli xizmatkori bir ayb ish qilganda g'azabi keldi-da quloqdan bir cho'zib qo'ydi qattiq. Shu Halim odam tortib qo'ydi. Tortib qo'ydi-da g'azabi ketgandan keyin o'ziga kelib turib, qiyomat kundagi qasosni o'ylab turib, xizmatkor quliga quloqini tutib tort dedi. Endi bu qul qanday qilib sayidini quloqini tortadi? Ya qo'ying endi mag'lo sayidim deganda tort dedi. Tort dedi. Ushlaganda qattiqroq tort dedi. Chunki dunyoda qasos olishlik rahimliroq bo'ladi oxiratdagidan dedi. Chunki Nabiy sollallohu alayhi vasallam Badr kunida Ukkosha ibn Muhsinni qoniga tayoq bilan bir marta urib qo'ygani uchun jonim og'ritdingiz. Qasos olaman deganda Rasululloh o'zini jasadlaridan qasos olishga izn berganda Usmon ibn Affon kim bo'pti? Qasos oldirmaslikka. Dunyoda nima ish qilinar ekan? Biror-biroga zulm qilar ekan albatta qasos olinadi. Agar hozirgi kunda ham shunday bir amaldor odam bo'lsa, bir mansabdor odam bo'lsa, birovga zulm qilib qo'yib bilmasdan qasos oldirayotgan bo'lsa mabodo, mabodo. Bilinki Allohdan qo'rqayotganligini belgisi. Agar bir birodar ikkinchisiga bilmasdan zulm qilib qo'yib turib, borib qasosingni olayotgan kechirib qo'yadigan bo'lsa, bu kamolot taqvoni belgisi. Alloh subhanahu va taolo bu saloflarni hayotlarini o'qib o'rganib, ibrat olib, xulosa chiqarib yashashlikka hammamizga Alloh taolo tavfiq bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullohi va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.